Tan olib aytish mumkinki, bugun yoshlar orasida havas qilsa arzigulik natijalarni qo'lga kiritayotganlar ko'p. Xoh ilm-fan, xoh IT soha yoki sport bo'lsin, ular zabt etayotgan marralar shubhasiz mamlakatimiz ertasiga daxldor. Namanganing Chust tumanidagi maktab internati bitiruvchisi Sarvarbek Usmonov ana shunday iste'dod egalaridan. U nufuzli xorij oliy o'quv yurti talabasi bo'lish bilan birga 40 ming dollar miqdoridagi grantni ham qo'lga kiritdi. Muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov tengdoshlari havas qilayotgan Sarvarbekning yutuqlari to'g'risida batafsil so'z yuritadi. Chustlik Sarvarbek Usmonov bolaligidan til o'rganishga, informatika faniga qiziqadi. Bilimni puxta egallash maqsadida o'zi ta'lim olayotgan 7-chi davlat ixtisoslashtirilgan maktab-internatida a'lo baholarga o'qish barobarida qo'shimcha kurslarga ham qatnadi. Natija esa kutilgandan ziyoda bo'ldi. Sarvarbek Amerika Qo'shma Shtatlarining bir yo'la 2 ta, Oregon va Florida shtatlaridagi nufuzli oliygohlarning talabasiga aylandi. Quvonarlisi o'z ko'rsatkichlari bilan 40 ming dollarlik grantni qo'lga kiritdi. Men maktabdagi o'qishlardan tashqari ingliz tili va informatika fanlariga dasturchilikka qiziqaman. Va shu sababli mana shu fanlardan o'zim qo'shimcha to'garaklarga qatnashaman. Maktabdagi darslardan tashqari ingliz tili fandan o'zim qo'shimcha kurslarda tayyorlanib, IELTS imtihonini topshirdim va 6.5 ball olishga muvaffaq bo'ldim. Bu menga chet el universitetlariga kirishim uchun katta yordam berdi. Men kelajakda dasturchi bo'lmoqchiman. Shuning uchun Amerikadagi universitetlarga o'z hujjatimni topshirdim. Bu universitetlar Oregon State University va University of South Florida. Bu ikkala universitetning ham nufuzi anchagina yaxshi. Masalan, South Florida universiteti dunyoda top 300 talik universitetlar ichida, Oregon State University Amerikaning o'zida top 100 talik universitetlar ichida. Men shularga qiziqqanim sababli mana shu universitetlarning computer science yo'nalishiga o'zim haqidagi ma'lumotlarni, hujjatlarimni jo'natdim. Kuni kecha menga yaxshi xabar keldi. Universitetlarga qabul qilinganim haqida xabar va bundan tashqari maktabdagi baholarim yaxshiligi va IELTS bilan talab etiladigandan yuqoriroq bo'lgani uchun menga 40 ming dollar scholarship ham berildi. Bu grant meni kontraktimni bemalol anchagina qoplab bera oladi. Chust tumanida joylashgan 7-chi davlat ixtisoslashtirilgan maktab internatida ayni paytda 326 nafar o'quvchi ta'lim olmoqda. Ularga 8 nafar oliy, 12 nafar birinchi toifali o'qituvchilar saboq bermoqda. O'tgan o'quv yili yakuniga nazar soladigan bo'lsak, 24 nafar bitiruvchining 19 nafari oliy o'quv yurtlari talabasiga aylandi. Ilm maskanidagi sa'y-harakatlar joriy yilda bu ko'rsatkich yanada yuqori bo'lishini ko'rsatmoqda. Chunki hozirga qadar 3 nafar 11 sinf o'quvchisi muddatidan oldin Amerika, Janubiy Koreya va Buyuk Britaniyadagi nufuzli oliygohlarga o'qishga qabul qilindi. Biz mana shu maktabimizda darsdan keyin dasturlash to'garagini tashkil qilganmiz. Bu dasturlash to'garagiga juda ko'p o'quvchilarimiz qatnashadi va bular kelajakda IT sohasi bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lishni xohlaydi. Buni natijasi sifatida hozirgi kunda bizning maktab internatimizda bir necha yildan buyon fan olimpiadasining viloyat, respublika bosqichlarida faxrli o'rinni o'quvchilarimiz egallab kelyapti. Jumladan, shu yilgi o'tkazilgan qishki ta'til vaqtida o'tkazilgan fan olimpiadasining viloyat bosqichida 10 sinfdagi o'quvchimiz faxrli birinchi o'rinda, 9 sinfda 2 nafar o'quvchimiz 2-chi va 3-chi o'rinlarni egallashdi. Bundan tashqari 11 sinfdagi o'quvchimiz Usmonov Sarvarbek mana shu dasturlash yo'nalishi bo'yicha qiziqqani uchun fan olimpiadasini kuchli 5-talikka kirib, xalqaro olimpiada saralash bosqichiga o'tdi. Ilm maskanida 17 ta fan, 5 ta sport va 2 ta kasbga yo'naltirilgan to'garaklar faoliyat olib bormoqda. O'quvchilar darsdan bo'sh vaqtlarini to'garaklarda qo'shimcha bilim olish bilan o'tkazayotgani mana shunda natijalar bermoqda. Yoshlarning aksariyati internet orqali jahonning turli nufuzli oliygohlariga imtihon topshirishgan. Bu Sarvarbekning safdoshlari yaqin kunlarda yana kengayishini bildiradi. Ma'lumot o'rinda o'tgan yil viloyatdan 273 nafar bitiruvchi xorijiy oliy o'quv yurtlariga muddatidan oldin talabalikka qabul qilingan edi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.